Assalomu alaykum do'stlar. Sizlarga internetda pul ishlash uchun WebMoney kошелегini ochishni o'rgataman. Buning uchun bizga kompyuter kerak bo'ladi albatta. webmoney.com deb yozsangizlar chiqadi. Men hozir o'zimni WebMoney kошелегimga kiraman. Buning uchun kapchani kiritaman. Albatta bu men. Mana kirdim. Hozir mening dollar kошелегimda 16 sentim bor. Rubl kошелегimda esa 15 rublim bor. Buni bir proyektdan chiqarib olganman. Uni sizlarga sekin-sekin tushuntirib o'taman internetda oson pul ishlash kanalida. Keyin albatta sizlarga birinchi ochganlaringizda dollar kошелег beradi, bitcoin kошелег beradi, rubl kошелег bermaydi. Buning uchun sizlar albatta o'zingizni данныйlaringizni kiritib o'tishingiz kerak. Masalan, pasport kopiyalaringizni o'zingizning profilingiz ustiga bosib kiritsangiz bo'ladi. Mana pasport deganda. Siz pasport kiritganingizdan keyin har xil turdagi kошелегlarni ochishni ko'rsatib o'tadi. Siz pasport kiritgandan keyin xohlagancha pul almashtirib berishingiz mumkin WebMoney kошелег ichida. Albatta bu kapchani yopamiz. Albatta WebMoney kошелегida turli xil vazadan, masalan AliExpress saytidan, ko'p ommabop bo'lib turgan AdExpert bookmakerskiy kompaniyasidan ham o'ynasa ham bo'ladi. Buning ichiga pul solib, pul chiqarsa ham bo'ladi. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Keyingi sahifamizda albatta internetda pul ishlash yo'llarini o'rgatib o'taman.